Bugungi interyerlarda trend bo'lgan katta ko'rinishdagi kafellarni ko'rsatib o'tamiz. Katta formatdagi kafellarning afzalligi faqat ko'rinishda emas, balki kamroq cho'g', ko'proq estetik uyg'unligidadir. Tez o'rnatish, kamroq vaqt sarflanadi. Tejamkor yechim, kamroq xarajat degani. Bu kafellar hammomda ham, oshxonada ham, zalda ham bir xil darajada chiroyli ochiladi. Har qanday makonni vizual kengaytiradi va unga tozalik, tartib va hashamat hissini beradi. Kafelimiz qanchalik yirik bo'lsa, makon shunchalik nafis, keng hamda silliq bo'ladi. Millennium Stone korxonasi sizga Xitoyning eng premium katta formatdagi kafellarni taqdim etadi. Estetik va sifatni birlashtirgan yechim. Eng muhimi, natija siz kutgandan ham yaxshiroq chiqadi, chunki bu oddiy dizayn emas, bu yangi daraja. Agar interyeringizni ko'rgan odam "Vau" deyishini xohlasangiz, unda yo'l bitta. Millennium Stone makoningizga yangi daraja baxsh etadi.